Andolinni yomonlayib turganlarga mana kommentariyalarda ponni yebki cherpitsani oqib ketadi, erib ketadi, rangi ocharib ketadi deb har xil gaplar bo'lyapti turadi. Mana 1,5 yil bo'ldi mana shu yerda qoqqanimizga. Mana qiltayotgan yo'q. Buni baquvvatligini mana sizlarga isbotlayman. Hozir bu yerda o'rtada kichkina figuramiz bor edi. Ikkita yondagi figuraga moslashish uchun buni kengaytirish kerak bo'lib qoldi. Shunga buni ochib yonini kengaytiryapmiz mana bu yerda. Xo'p, buni tunukaga mana mastikada surtash kerak. Mana bir ikkita ustalar so'rashadi. Tagiga tunugan ustidan bitta mastika beringlar deyman. Keyin buni izolyatsiyasining ustidan yana bitta mastika beringlar deyman. Shuni bittasini beraylik, bittasini bermay qo'yaveraylik. Yo'q, ikkovi ham kerak deyman. Shu kerakligining sababi mana ko'chmaydi mana bu narsa bor, umuman ko'chmaydigan bo'lib yopishib ketadi. Shu narsa suv qaytishi, boshqa ko'p narsalarni oldini oladi. Mana ko'chib ketmasligini ham ushlaydi. Men hozir endi ko'chirishim kerak bo'lyapti. Mana tishada zo'rg'a ko'chiryapman mana tishada mana yerda urib zo'rg'a ko'chiryapman. Shunaqangi moshniy tishlaydi bu mastikasi ham o'ta baquvvat bo'ladi. Endi hali cherpitsa sotyapti turganlar ham bu qimmat tushib ketadi, unaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi, har xil gap gapirishibdi. Cherpitsa sotyapti turganlarni mana kompozit cherpitsa sotyapti turganlarniki. Xullas hammasi puliga yarasha xizmat qilishi. Buni o'zini o'rni bor, uni o'zini o'rni bor. U narsa puliga yarasha. Ko'rdim, qoqdi, ertaga videosini ham qo'yaman. Qalinligi 0,3 tunukadan yasayotgan, ustiga tosh yopishtirib, tayini o'sha sink berib bergan bo'ldi ekan. Bu narsa bu ham yupqa bo'lgan bilan bu ham mana 3,5 mm bo'lsa, bitta o'zi buni tagida mana izolyatsiyasi bor, mana OSB bor. Bu sovuqqa ham o'ta zo'r ushlab beradi bu. Mana ichlari ham mana moshni. Mansarda qilib foydalansa ham bo'laveradi. Bu pina sepib bu qilish kerak emas. 2 xil membrana berib turib, o'rtasiga bazalta berib, mansarda qilib foydalansa ham ancha bu sovuqni ushlaydi. Xullas qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, o'ylanib, ikkilanib turganlar bo'lsa, qilish kerak. O'zgacha bo'ladi. Hammaniki bilan bir xil yomg'irda taraqlaydigan tunuka bo'lmaydi-yu. Chiroyli narsa bo'ladi. Puliga agar orinmaydigan odam bo'lsa, qilsa, puliga arziydi. Hech ham hali bir oqib ketadigan, bir yomon nima bo'lib ketadigan narsa emas. Puliga yarasha sifati zo'r narsa. Puliga orinmaydigan odam bo'lsa, to'g'ri qimmat tushadi-yu, lekin moshni turadi, xudo xolasa, inshaalloh.